Ya davom etamiz. Boshladik 86 yil 06 lardan. 06 suraganlarga xudo xolasa akala bitta-bitta laykchan ayamaysizlar. Kras-kras. Bo'lgan. Hop. 84. Oy, 84-chi yil Buxorolik akalarni 07 lardan davom etamiz. Siz ham o'z Buxorodanmi? 2008 akalar davom etamiz. Lada Priora'mıdır? Lada Priora so'raganlarga Lada Priora 2008 yil. Davom etamiz. Akalar 92 yil 07 lardan. Aka kraskasi andiq berib qopdi-da. Trishini buyurdi-da. Ops kraska bo'lgan baribir. Davom etamiz. Akalar 91 yil Zaporojlardan retroga qaytamiz nasib bo'lsa. Akalar, menimcha bu videoni ko'radigan bir 70% deyin, 80% desam ko'p bo'ladi-ku. 70% odam mana shu Zaporojga o'tirib ko'rmagan. Bitta mana shunga emas, obshi Zaporojga o'tirib ko'rmagan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib boradiganlar. Bugun 14-iyul 2024-yil. Jizzax Osiyo mashina bozoridan xudo xolasa yana videolarda davom etamiz. Xo'p, bugun 14-iyuligini aytdik. Vikikalardan so'ragan akalar bordi birikda. Tanishlar yozgan ekan. Sparkdan bo'lsin ko'proq qojon deb, Sparkdan ham qilib beramiz, Nexia'dan qilib beramiz, nasib bo'lsa. Xudo xolasa bugun ham reklama qilib bering, bo'la. Hozir aka, hozir. Xudo xolisa bugun ham tez-tez video qilishga harakat qilamiz. Bo'ladiganlardan ham nasib bo'lsa, oldimizdan chiqqan zuzurlardan video qilishga harakat qilamiz. Sizlardan har doimgidek bitta like bosish, kanalga obuna bo'lish va tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yish. Musofirda yurgan aka-ukalar yozibdi, akasini, ukajon sizni Rossiyadan ko'ryapmiz debdilar. Biriktalar Xitoydan yozgan akalar ham bo'ldi. Xudo xolisa yozuvni topsa chiqarib qo'yamiz tepaga. Hammalaring boshlaring omon bo'lsa, nasib bo'lsa, sizlarga yaxshi video qilishga harakat qilamiz. Tiko so'ragan akalar bordi. Narsa bo'lsa Tikoladan ham olib berishga harakat qilamiz. Davom etamiz. Biz boshladik. Hop, Jizzax Osiyo mashina bozorini so'ragan obunachilarga xudo xolisa joyni lokatsiyasini tushuntirib o'tamiz. Bu taraf ko'rib turganlaringiz ana shu beton kanish katta mashinalar o'tayapti. Ko'rindi deb o'ylayman. Mana bu tarafdan kirib kelish Jizzax shaharda ichidan kirib kelish. Bu tarafimiz Samarqand, bu tarafimiz Toshkent betonga M39. Bu yo'ldan ketish mana bu Zomin yo'li, hamma biladi. Bu tarafdan kirib kelish bo'ladi shunda Sirdaryodan, ya'ni Xovosdan kirib kelish yo'limiz bo'ladi. Bu tarafdan mol bozorimiz, bu tarafdan mashina bozorimiz bo'ladi. Mashina bozori va mol bozorimiz Jizzax shahrida har kuni, har haftaning yakshanba kuni bo'ladi. Qolgan kunlari bizda bozor bo'lmaydi. O'shasini bir hisobini olib qo'yasizlar nasib bo'lsa. Xo'sh, davom etamiz akalar. Jiguliylar qatoriga keldik. Assalomu alaykum. Jiguliylar qatoriga keldik. Nasib bo'lsa terib-terib mashinalardan video qilamiz. Akalar, bugun qaranglar, mana shu yerda bitta, ikkita bor ekan. Mana yerda zuri bor. Xudo xolasa mashinalardan video qilamiz akalar. Ana sal bir ikkita akalar aytibdi, "Ukajon, is kirib ketganlarni ham video qo'yibsan" debdilar. Xudo xolasa undaqasi bo'lmaydi. Mashinalardan video qilamiz. Ya, davom etamiz. Boshladik. 86 yil 06 lardan. 06 suraganlarga xudo xolasa akalar bitta-bitta laykchan ayamaysizlar. Kraskasi. Bo'lgani. Xo'p, kelishib olamiz akalar. Kraskasi bo'lganda o'tib ketamiz bo'ldi. Qolgan podrobnosti tushuntirib o'tirmaymiz akalar. Vaqtlaringizni ham sizlarda olmaslikka harakat qilamiz. Motorlar qanaqa motor bu? 03, ha? Rasxod yo'qmi? Xadavoy, padavoy hech qanaqa joydan shu yo'q, ha? Yashin, xadavoy hech qanaqa joydan shu yo'q. 80-tali metan zapaska damkratlar ko'rinmadi. Qabiramiz zapaska damkratlardi? Zapaska damkratlar bo'ladi. Ana bu salonlari. Bu 4-talikdan korobkasi. Chiriganlari yo'qmidi? Xo'p, chiriganlari ko'rinmadi. Taglari sizlarga ko'ringan bo'lsa, menga ko'rinmadi, lekin unisini o'zlaring ko'rasizlar. Narxini ayting. 20 million. Kami bor, 20 million so'm kami bor, o'tib yotgan joyi bor. Jizzax shahrida mashinasi nima qildi? Bozor nech pul qildi, nech pulga bermadingiz? 15 million bermadingiz. Chama qancha? 16-17 mi? 17-dan o'tsa. 17 ham emasmi? Xo'p, 17 dan tepaga o'tsa ham beramiz, nasib bo'lsa deyshepti. Nima qilamiz? Bo'lib berishga nasib bo'lsa, ega vikupik aytadim. 15 kun 20 kunga qadar. 15 kun 20 kun, bir oygacha nasib bo'lsa kutish mumkin bor. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, nomeringiz. 99. 622. 622. 05 06. 05 06 ga aloqa qilasizlar. 2000. 2000 ha?
06 lardan davom etamiz. 2000-yil 06 kraska bo'lgan. Motorchi. Kraska bo'lmagan, radnoymi? Radnoy kraskami? Radnoy kraska o'ziniki ekan. Voy, akalar qaranglar. Radnoy endi mana berib ko'payib ketmasligi uchun menimcha shtrix qilishgan o'zlari. Aha. Motorlarda shu yo'qmi? Motorlarda ishi yo'q. Xo'p. Kraskasi o'ziniki. Motorlarda ishi yo'q. Orqa tarafda ham bir ko'rsataylik. Zapaska bor, damkrat bor. Xo'p, bu menimcha 65 talik metan. 65 talik metan amaki? 65 talik metan. Shumkalari yo'q. Salonlarni ko'raveramiz. Rullari ana bu salonlari. Korobkasi 4 talik, ha? Zadniy mos tovoz yo'qmidi? Yo'q, yo'q. Korobka zadniy mos yo'q. Balonlar ham rasul qilmaysizlar. Ha, mana ber, ha? Ha, tushunadilar. Narx qancha buni? 30 so'rayapmiz. 30 million kami bor, ha? Kami bor. 30 million kami bor, kelishtirib beriladigan joyi bor. Bozor nech pul qildi? Nech pulga bermadingiz? 27 dollardan o'tdi. Bozor. Voy, dod. Yaxshi-ku. Chamangiz qancha? 29. 28, 29 bo'lsa ishi bitadi. Nomeringiz? 93 305 09 41 ga aloqa chaqirasizlar. Davom etamiz, davom etamiz. 80 nechchi? 85-yil 05 lardan davom etamiz. Qip qizil akalar. Xo'sh. Aka, udari bormi yo'qmi? Bari obshka kraska bo'lgan. Uda yo'q. Xudo xolisa ustasidan keladi, ko'raveradi. Motorlari rasxotsizmi? Zadniy mosta ovoz yo'qmi? Zadniy mosta ovoz yo'q, rasxot yo'q. Balonlarimiz o'rta holatda ancha yaxshi ekan-a? Xo'p, metani nechtalik buni? 80 talikmi? Ha, 65 talik ekan akalar. Endi hamma qizil bo'lganiga sal adashdik. Benzinda yuradimi? Benzinda yurmaydi, zapaskalari bor. Shumka pumkasichi? Shumkasi yo'q. Mana bu taglari, taglari sizlarga ko'rinyapti akalar. Bizga ko'ringan yo'q, chirigan, birgan joylarini mana bemalol ko'raverasizlar. Ruli, ana bu salonlari. Narx qancha ekan aka? 18 kami bor, ha? 18 million kami bor. Qayerda mashinasi? Jizzax forajdan mashinasi. Qancha qildi bozor, qanchaga bermadingiz? Yo, bozor so'rab ketdi. Qancha qildi, nech pul qildi? 15 million qildi deyman. Yaxshi narx-ku. Siz 18 aytgan bo'lsangiz, chama qancha? Yo, pul choladi. Ha, nasiyasi bo'lmadi. Sizga faqat naqdiga kerak. Qancha qilamiz naqdiga? 15 ha? Akalar, o'sha 15 million birov savdo qildi, pulim nasiya degan ekan, akam bermapti. O'sha 15 naqd sanak odam bo'lsa beraveraman deb turar. Nomeringiz? 91. 193. 0777 ga aloqa chiqasizlar. 2008 akalar, davom etamiz. Lada Priora mi? Lada Priora so'raganlarga Lada Priora 2008-yil. Akalar, qancha bo'ldi amaki bir 3 oylar bo'ldi chiqqaningizga? Bir chiqqanlar, bir yo'q bo'lanlar, bir chiqqanlar, bir chiqmaydilar amakim. Xo'p, Lada Priora akalar, anchadan beri bu mashinamiz sotilmayapti. Biri motor qanaqa edi buni? 18. 18-da? 18 ruli gidravlikamidi? Ruli gidravlika. Metan qo'yilganda? 4-chi pakalini metan qo'yilgan. Kraskasi qanday edi? Kraskasi yo'q. Diskalarni ko'rasizlar, balonlar o'rta holatda. Metani nechtalikda zapravka? Gaz balon 100 talikmi? 100 talikda mana shu yerga joylashdi mana. Xo'p, xudo xolisa o'zi amakimning narxlarini qolgan narsalarni bilib o'taylik. Amakim anchadan beri sotilmay yuribdilar. Shumkalar bor. Aka, yig'ib bo'lasiz. Super salon bo'ladi, rullari ana bu salonlari. Amaki, udari yo'q-da? Top toza mashinada. Narxi qancha dedi o'zingiz? 4,5 deyapman. 4,5 ming, ha? Dollardanmi? Voy dot, voy dot, voy dot. 4,5 ming qancha qilib beramiz amaki? 4,5 ming qimmatda. Qimmat emas. Endi qarang. Yo, endi qarang. 53 million so'mgami? Voy, nima bermadingiz? Bermadingiz axmoq. Qancha yaxshi bo'pti-ku narx. Chama qancha? Chama qancha? 55 yillik oldilar. Voy dot, voy dot. 2-3 millionga shuncha paytdan beri avra bo'lganingiz kerak emas-da. Bu chay beraman deyman. Ha, ha, mayli. Hozir qancha qilib beramiz oxirini? Shu 55. 55 million so'm, ha? Xo'p, oxiri 55 million so'm Lada Priora 2000 nechchi edi? 8. 2008 edi. Nomeringiz? 93 309 24 50 ga aloqa chaqirasizlar. Davom etamiz akalar, 91-yil Zaporojlardan retroga qaytamiz nasib bo'lsa akalar. Menimcha bu videoni ko'radigan bir 70% deyin, 80% desam ko'p bo'ladi-ku, 70% odam mana shu Zaporojga o'tirib ko'rmagan. Bitta mana shunga emas, obshi Zaporojga o'tirib ko'rmagan.
Zaporojga mana Zaporoj haydab ko'rganlar. Bitta-bitta kommentariyada yozib ketinglar, xursand bo'lamiz. Xudo xolasa. Zaporoj mana berdi qaranglar, akalar. Aytibman-ku, uncha-uncha skorlik chekdi qaranglar. Ye qo'yil, gap yo'q. Zaporojlardan davom etamiz. Salonlarni ko'rasizlar. Bularda endi payt akalar, magnitofon bo'lmagan, registrator, registratorlar bo'lmagan. Ko'ringlar mashinani. Ayt. Mana orqada motorlari, zapaskalari ham shu yerda nasib bo'lsa, akkumulyator deysizlarmi, motor. Holatingiz yaxshi. Hozir yana ham egalaridan bir so'rab o'tamiz. Egalar telefonni gaplashyapti. Aka, motorlarda shu yo'qmi? Yo'q, motorda. Hamma joyi yaxshi, ha? Xo'p, balonlar yangi ekan-a, salkam. Aha. Chirgan pirganlari yo'qmi? Yo'q, umuman chirgani. Bularda zad emas, bular bo'lmasdi, ha? O'zi orqa yuradi-ku, aytgancha. Ha, narx qancha, aka? 16 million so'rayapsiz. 16 million. Voy dot, voy dot. Akalar, 16 millionga Zaporoj 91-yil. Yurib turibdi biz rasxod. Bu aka nimada? Benzindanmi, metandanmi? Benzin. Qaysi gaz aka, metan qo'yganman. Nechtalik? 65 ta. Dokumentlarda muammosi yo'q-a nasib bo'lsa. Xo'p, 65 talik metan ham qo'yibdi aka. Qancha yuribdi aka? 300 km yuribdi. Voy mazzaku, ha? 60 akalar, 65 talik metan bilan 300 gacha yuribdi ekan aka. Qayerda mashinasi aka? Qayerdaki aka? Ey, yashing. Xo'p, nima qilamiz? Nech pul qilib beramiz buni? Endi sizga aytib kelsa, kelishib yuraveramiz. Aha, qancha qildi bozor? Realni. Bozor 11-12 qiyot. 11-12 yaxshi narx bo'pti-ku? Yo, narxga to'g'ri kelmaydi. Voy. Oxir 15 mi? Yo, 15 dan ozroq o'tamizmi? 14 bo'lsa beramiz. 14 bo'lsa beriladi. Ey, akalar, Zaporoj 14 million. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, nomeringiz. 91 590 58 98 yaloqa chiqasizlar. Bu nima edi? Shinaraymidi? Changam. Changam, ha? Xo'p, changam 2014. 14, xo'p. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi ozroq bor. Ozroq erdi-berdi. Ular yo'qmi sirashni? Mhm. Motorlar qanaqa motordi bu? Motor 99 tali. 99 tali, xo'p, tushunarli. Xo'p, balonlar yangi ekan, aka. Orqa balon 2 tali. Bu mitani nech tali? 2 olmish tali. Nech kilometrlar yuribsiz taxminan? 380 yuk bilanmi yo dalnigami? Nimaga? Dalniga nasib bo'lsa yashing. Nima bo'libdi, amakajon? O'sha nomerlarga telefon qilavering yo bo'lmasa SMS yozing, aka. 940-4544. Ha, 95-li 940-4544. Kolonkalarni ko'rasizlar. Rullar, ana bu salonlar. Aka, bularda konditsioner bormi yo'qmi? Konditsioner qo'yilmagan. Ha, qo'yilmagan, ha? Tushunarli. Ramalari butunmi? Butun, butun. Bu nechta tonnaga tushib qolibdi, aka? 3.5 tonnaga. Uzunasiga nechchi? 330 ga 180. Xo'p, narx qancha? 10500. 10500 kam bo'ldi? Nima bo'ladi? Barter, marter, nasiya degandek. Faqat naqdga kutib turishga bo'ladimi? Bir 10 kun, 15 kunga Rossiyadan pul ketadi desa bo'ladi. 10 qancha ming? 10500. 10500 kami bor. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Nomeringiz? 97. 564. 71. 70. 70ga aloqa chaqirasizlar. Aka, bozor 84. Oy, 84-yil Buxorolik akalarni 07-lardan davom etamiz. Siz ham o'z Buxorodanmi? Buxorodan, Jizzaxda shu yerda yurib ishlasiz shu yerda. Xo'p, Jizzax shahrida yurgan mashina nomer Buxoroniki. Motorlar akalar, rasxod yo'q debdilar akam. Nasib bo'lsa olib minorasizlar. Zadimosta o'z yo'qdan aka. Xo'p, mashina olmayotganda biz rasxodmas, assalomu alaykum. Haydoring akajon, bemalol. Biz rasxod. Mitani 80 tali, zapaska damkratlar qilib beriladimi? Hamma narsa qilib beriladi. Shumkalar yo'qmi? Shumka qilingan. Salonni o'zaring ko'rasizlar. Xo'p bo'ladi. Narx qancha aka? 25. 25? Chirganlari yo'qmi taglarida? Xo'p, 25 million kami bor, o'tib berayotgan 84 edi. 84 millionga akalar 07 25 kami bor. Qancha qildi aka? 18.5 qildi bozor. Bermadingiz. Chama qancha? Chama 20 ga beramiz. 20 ga berasiz, ha? Akalar, yili 84 bo'lki chekkada turganlar o'zro adashni yuqadi debdilar. Yili 84 20 million dedilar akam, narxini kelishilibdi. 18 qanchaga bermadingiz? 18.5 ga bermadingiz. Chama oxir qancha? Oxiri 20. 20 taqalgan joyi. Akalar, 25 o'zining narxi, taqalgani 20. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Nomeringiz? 97. 524. 81-41. 81-41 ga aloqa chiqasizlar. 24-01 lardan davom etamiz. 79-mi? 79-yil 24-01. Kraskasi bo'lgan. Udari bormi yo'qmi? Yo'q, udari. Udari yo'q. Aha, metani nechtali? 100 tali. 100 tali. Zadniy mosta bo'z yo'qmi? Korobka, parobka hammasi yaxshi, nasib bo'lsa. Yashing. Mashina yurib turgan, xudo xolasa bemalol olib minorasizlar. Qayerda mashinasi bu aka?
Jizzax shahrida mashinasi hech ko'rinmaydi-da, balkim biz ko'rmasmiz. Mikroyonni mashinada. Mikroyon, mikroyon. Uchubirmi, chukkimi? Uchubir. Sumka bo'lgan. Sumkalar bo'lgan. Salonlarni o'zlaring ko'raverasizlar. Uchubir mikrorayonda mashinasi. Tepada registratorlari bor, skorichilar almashgan, pastalik o'nimlari bor, chirganlari yo'q-da, aka. Mashina bizras qotdi-ya? Ya, aka, mo'sha biz rasod. Balonlarga xarajat qilib o'tirmaysizlar, hali ancha yaxshi. Nomeringiz, narx qancha edi? 25 million, kami bor-a? 25 million kami bor, o'tib beradigan joyi bor. Qayerda mikroning mashinasi edi? Nomeri shumi? Ha, hop, 90li 485 78 98 ga telefon qilaverasizlar. Qancha qildi bozor? Bozor kimni so'radimi? Ha, aka. Qancha qildi? 19.20 bermadingiz. Qancha chama? 22. Voy, voy, voy. Xo'p, 19.20 ga berilmayapti akalar, 22 chama urib turibman deydilar akam. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar. Nomerlarni qaytarib o'tiramiz. O'tamiz 90 485 78 98 da aloqa qilaverasizlar. Bozorlaringiz bo'lsin aka, rahmat. Davom etamiz. Akalar 92-yil 07-lardan. Aka kraska sal andiq berib qo'pdi-da? Trishenya beribdi-da. Obsh kraska bo'lgan baribir. Udarlari bormi, yo'qmi? O'tara. Sizda bo'lmaganmi? Eskigasi nima dedi? Bitta biroq so'rab ko'rganmidingiz? Yo'q. Bo'lmagana. Xo'p. Yana ham akalar bar, Soyuz mashinasi. Kelasizlar, ustalaringizni ko'rasizlar bir. Motorlarda rasvot yo'qmi aka? Yo'q. Motorlarda ish yo'q. Zadnimos, korobka deganda. Yo'q, yaxshi. Mitani nechta aka? 70 tali. Nech kilometrlar yuribsiz taxminan? Polni zapravka qilinmadi. Polni zapravka qilinmadingiz. Aha. Bu farlar almashdi-da? Ha. Orqa farlar almashgan. Tushunarli. Salonlarda ko'rsataylik, keyin qolgan narsalarga yana bir gaplashaveramiz aka bilan. Xo'p, salonlar akkuratni akalar. Sedan 07 o'ziniki. O'rtada barlar. 5 tali korobka bo'ladi. Aka 5 tali ham korobkasi bo'ladi. Aha. Lelonimlar qilingan ekan. Chirganlari yo'qmidi nasib? Yashing. Balonlar ish turish, ha? O'rta holatda balon, bars balonlarda. Narxini ayting. Iloji bo'lsa so'mda. 22 mi, 27 mi? Xo'p, 22 million so'm kami bor akalar, o'tib ketgan joyi bo'ladi. Xo'p, qayerda mashinasi aka bu? Jizzax G'allarolda mashinasi. G'allarolliklar ko'ryapsizlarmi? Kommentda nimadir yozib ketinglar, bitta-bitta likechani bosib ketinglar akalar. Like bosish, kanalda kommentariy yozish, kanalga obuna bo'lish tekin akalar. Xo'p, aka nima qildi bozor? Nech pul qildi? Nech pulga bermadingiz? Variantga so'raldi. Aha, variantga imkon yo'q. Variantga nima qilmadik-da? Aha, naqdga qancha beramiz oxiri? 20 bo'lsa beramiz. Oxiri naqdga 20 million bo'lsa akalar telefon qilaverasizlar, bexijolat. Nomeringiz? 94. 620. 16. 46 ga aloqa qilasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Charchamang. Davom etamiz akalar, 86-yil 06-lardan. Xo'p, qaranglar aka, mana bir nigasi yo'q dedi. Anita 09 nigasi yo'q dedi. 09 so'ragan rosa ko'p akalar bordi. Uning nigasi yo'q. Yo'q, 07 ham nigasi yo'q dedi. Akalar ruxsat berilganlardan videoga olyapsiz faqat. Aka, o'tgan safar videoga olmadingmi uni? Olgandik. Nima bo'ldi? Kimdir telefon qildimi? Telefon qildi. Aha, nima bo'ldi? Narxi kelishmadingizmi? Arzonroq. Xo'p, chama qancha aka? 20 atrofiga. 20 atrofiga. O'tgan haftadan tushdimi shunda narximi? O'zi esimda qolmadi narxi. Xo'p, yili nechchi? 86. 86. Rasvot yo'q edi. Korobka, parobka, zadni emas, balonlar yangi ekan. Nechtali mitanida? 65 ta. 65 tali. Akalar, sal bunga kamroq vaqt ajratamiz, bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz, eslatib ketish uchun. Aha. Sidan 07 qo'yilgan ekan 06 ga. 65 tali endi mitani? 65 tali mitani bor. Narxi 20 mi oxiri? Nomeringiz aytib keting. 94. 94. 192 57 96 ga telefon qilaverasizlar. Aka, davom etyapmiz. Akalar, Kuk Jigulimi? Mana sizlarga yana Kuk Jiguli. 83-yil Jigulilardan davom etyapmiz. Aka, kuzipi hozir ochib bor ekan-da. Aha. Radnoy o'ziniki. Xo'p, motorlarda rasvot yo'qmi? Hadavoy, padavoy, chirganlar yo'qmi? Rasvot bitta kraska sepiradi, yoqmaydi. O'zingiz uchun-a? Siz radnoylik uchun sepmagansiz. Yashang, metani nechtali? 80 tali metan. Xo'p. Qayerda mashinasi bu, katta aka? Zoman, Jizzax Zomanli akalarda mashinasi. Aha, balonlarga rasvot qilishmaydi. Hali balonlar yaxshi ancha. Orqasi yangi, oldi o'rta holatdan ancha yaxshiroq. Zadni musovoz yo'q degan, lelonim qilingan, rulni ko'ringlar. Xo'p, muzikani birpas o'chirib qo'yamiz, muzika bizga kerak emas. Korobka 5 tali deysizmi? 5 tali korobka yashin aka. Narxi qancha? Mayli, narx qancha? 22 to'raydi. 22. Kam bormi? 22 million. Aka, siz nima debsiz? Qancha qilyapsiz? Endi savdolashamiz. Savdolashamiz-a? Bo'ldi, xudo xolasi. Aka, 22 kam bor. Nomeringizni ayting. 99. 038.
74.42 ha? Bozorga bersin, charchamay. Akalar, Moskvichdan davom etamiz. 91-yil Moskvichlardan. Xo'p, ko'ringlarmi, 09 ga o'xshab ketadigan varianti bo'ldi akalar o'shandan. Mana. Aka, 21.41 ha, madinglar? 21.41. Rasodlar yo'qmi? Yo'q. Xadovoyi deymizmi, zadniy mos deymizmi? Polni qilingan ha? Kraska-praska udari yo'qmi? Yo'q. Udari yo'q. Mitani nechtali? 80 tali orqadan mitani bor. Moskvich 21.41 adashmasam modeli shundaydi. Xo'p, hozir ko'ramiz yana. Tepada bagaj bor, mana bu salonlari. Mana shu salonlar o'sha 09 salonlari yo'q adashmasam, 09 099. 5 tali korobka aka? 5 tali ga. Narxi qancha? 20 million kam bormi? Qayerda mashinasi aka? Qayerda mashinasi? Forjdiga. Tayda chirgan pirganlar yo'qmi? Xo'p, ozgina chirgani bor ekan, bir ko'rsatamiz. Akalar, sizlarga ko'rinadigan bittaman, balonlar rasod qilmaysizlar. Aha, 20 dedingizmi? 20. Kam bor-a? Aha. Qancha qildi bozor, qancha bermadingiz? Bozor o'tgan safar kelganimiz 20 ga bermagan dedik. Ha, endi o'z bermaganingizga beryapsiz. Ko'ramiz. Aha, kelishamiz. Nomeringiz? 94. 579. 95. 36 ga aloqa chiqasizlar. Aka, bozoringiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, egalar ruxsat berganidan videolarni olishga harakat qildik. Yana yo'lma-yo'l odam chiqib bo'lsa, klient chiqib bo'lsa, xudo xolasa videoga o'kitamiz. Mana buning egasi yo'q. Mana buning egalari ruxsat bermadi. Xo'sh, bularni videoga oldik. Ana bu nevani ham boya ruxsat bermagandi akam. Nasib bo'lsa, yo'l aka yana chiqib bo'lsa, video qilamiz. Xo'p, kanalga obuna bo'lmaganlar, kanalga bitta-bitta podpiska bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xo'p, akalar, xudo xolasa videolarni tugatamiz. Kanalga obuna bo'lganlar, kanalga obuna qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha video qildik. Lada bo'ldi, Samara bo'ldi. Samara bo'lmadi, uzr. Ladalardan bo'ldi, Jiguli'lardan bo'ldi. Bitta ikkita Spark bo'ldi, u bitta Kia Kabish bo'ldi, Gentra bo'ldi, Malibu bordi, bitta sotilib ketib qoldim, bilmayman. Videoga olishga ulgurmadik. Qo'ldan kelgancha video qildik. Xato va kamchiligiga ma'zur bo'lsangizlar, keyingi safar nasib bo'lsa, xatolar ustida ishlashga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lganlar, kanalga bitta obuna bo'lib, bitta like chana bo'lsangizlar, like bo'lsangiz tekin. Tipada Telegram, Instagram chiqadi, ularga ham bitta obuna qo'yasizlar.